Assalamu alaykum qarindoshlar, yaxshimisizlar? Men Nurmat. Kechiringlar. Men biroz yo'talib qilib. Bugungi bu tayyorlagan videomizda shu yaqinda Istanbuldagi har qaysi rayonlarda bo'lib, Musafaköy, Zaytunburnu degandek shu Uyg'urlar ko'p to'plashgan joylarda tarqalayotgan bir qancha yuqumli kasallik to'g'riliq bir mazmun tayyorlab chiqdim. Yaqinning yaqi bo'lib shu oxirgi 3 haftaning yaqi butun Istanbulda, boshqa shaharlarni ochib bilib ketmayman. Boshqa yerlardan bor deb anladim. Shu bir qancha shu yuqumli zukam kesilib taqladichu. Bo'lib shu to'ng'iz grippi, domuz grippi deb qo'ydim turkcha. Domuz grippi, to'ng'iz zukami virusi taqlatadi. Bu işte zukam shaklida o'sha gil og'riydigan, burni to'silib qoladigan ahvollar bakchiq bemorlar ko'rilib ketdi bu. Endi buni qo'shimcha bo'lib, shu Uyg'urlar ko'proq to'plashgan yerlarda oxirgi 10 kun ichida shu eng oz deganda 15-20 oila mana shu uchur qilib bo'ldi. Bizning bolalarda işte qizil bo'lib qoldi debchi. Rasmini avvalsa qarasa vaqtdan qizil ekan. Yana ba'zi oilalarda suv ichib qolibdi. Shularni ko'rdim. Shu demak cho'qinim yaqinqi shu 2 haftaning ichida tarqalishchanlik shu virus kasalliklarda bakchiq ko'rilib qoldi. Şoňa bugunki şu mazmunda bir qancha hazır shu oxirgi 2 haftaning ichida eng ko'p ko'rilayotgan virus kasalliklar to'g'riliq biroz mazmunlarni tayyorlashim. Hamma shu gangrab qolgan, ansirab qolgan ota-onalar, oilalar bo'lsa biroz bir shu kasalliklar bo'lgan ko'z qarashini biroz oshirayli. Uchrab qolsak, ansirab ketmasin deb mazmun tayyorlashimiz. Yaqinning yaqi shu eng ko'p ko'rilayotgan 5 xil virus kasallikka uchraydi. Birinchisi qizil, ikkinchisi suv chechigi, uchinchisi nafas yo'li yo'shirinchan virusi, RSVM deb qo'ydi. To'rtinchisi tarqalishchanlik zukam, beshinchisi domuz grippi deb. Ham domuz grippi bu bir tarqalishchan zukam. Bu tarqalishchanlik zukam sal cho'ngroq mazmunni o'z ichiga sal cho'ngroq bir tip, eng cho'ng tipchi gripp shakli, gripp gruppasidagi zukam gruppasiga eng cho'ng umumiy atalishi to'ng'iz zukami virusi dal mana shu tarqalishchanlik zukamning ichidagi bir qismi hisoblanadi. Endi shu turk oilalarida ko'pinchisida shu ostidagi 3i ko'proq tarqalatadi. Birinchisi RSV, ya'ni nafas yo'li yo'shinchan virusi keltirib chiqargan kasalliklar, ikkinchisi tarqalishchanlik zukam keltirib chiqargan kasallik alomatlari, uchinchisi domuz grippi. Hamda Uyg'urlarning orasidan bor bu. Hamda Uyg'urlarniki, sudeklarniki ko'proq suv chechiga ham qizilmi ko'proq ko'riladi. Buning sababini sal turib deb o'taman. Men bu yerda har birisiniki Uyg'urcha ismini, inglizcha ismini, xitoycha ismini ham turkcha ismini yozib qo'ydim. Masalan, mana qizilni turkcha qizamik deb qo'ydi, qizamik. Hanzucha margin deydi. İngilizce measles yamsa rubiola deydi. Su chechigini turkçe su chechigi deydi, hanzucha shuydi deydi. İngilizce chickenpox yamsa varicella virusi deb qo'ydi, varicella deb qo'ydi. Lekin chickenpox yana bekrak ishlatadi. Üçüncüsü nefes yolu yo'shirunchan virusi, buni RSV, respiratory syncytial virus deb Uyg'urcha udlamachalam ismini tarjimasini yozib qo'ydim. To'rtinchisi tarqalishchanlik zukam. Bu o'zining ostida 4 cho'ng tipga bo'linadi. A, B, C, D deb, A, B, C, D deb. Hamda bek tafsili so'zlab o'tamidim. To'ng'iz zukami virusi tarqalishchanlik zukamniki A tipining ichidagi bir kichik bir tipi. Hozir ko'proq ko'rayotganim shu hamda. Buni vatanda Julia Ugan deb qo'ydi. Swan influenza degan ingliz ismi, domuz grippi degan turkcha ismi. Bu ism biroz satonldamizni qulqiga, ammo haqiqatan bu yaqin taqlatgan bir kasallik. Hamda bu qo'shimcha qilib bir narsani deb qo'yishim, bu to'ng'iz zukami virusini deyishiga sabab shu 2009-yilda deyman, tunji qitim shu virusni xato ism tutib qolmasam, shu virusni eng boshida bayqagan chog'da Shimoliy Amerikadagi ayolotlarning orasida tarqalgan viruslarning shakli jihati o'xshab ketgachga, shunga eng beshida shu to'ng'iz zukami virusi, to'ng'iz virusi deb ism qo'yibdi ekan. Lekin uning haqiqiy shakli ostida ikki parcha rasmni qo'yib qo'ydim. Sol tarafdagisi shu tarqalishchanlik zukamniki virusi, buning ustidagi kichik tishlari bor. Shularda o'zgarish paydo bo'ldi. To'ng'iz zukami virusi mana shu ustidagi H1, N1 degan shaklda o'zgarish bo'lib chiqqan bir
kichik turi. Hamda man o'ng tarafdagisi biz 3 yilning yoqi beshimiz kelgan Xitoy virusning shakli, ikkisi shakl jihati o'xshab ketib qoldi. Hamda bu kasalliklarni biz bir yoqqa qo'yib deyishimizdagi sabab bularning hammasi viruschu. Qizilma virus, so'chichigim virus, tarqilchoq zukami virus, nafas yo'li yoshirinchon virusmi bir virus, to'ng'izukmi virusi bular hammasi virus. Hamda bular kechiring. Shu nafas yo'li kasalliklar alomatlarini keltirib chiqaradi. Shu biz hammasi yig'inchoqlab bir yoqqa qo'yishimiz sababi shu. Bular nima alomatlarni keltirib chiqardi desak, biz zukam bo'lgan chog'dagi alomatlarni keltirib chiqardi. Zukam, o'pka yog'lig'i qatorlarnichu. Nimalar bo'ldi desangiz, bemorning badanida qizish paydo bo'ldi, quruq kalta yoki balg'amlik yo'talmi, hozir quruq kalta yo'talmish, bir qichishni keltirib chiqardi. Ba'zi kishilarda burun eqish, burun to'sish ahvollari keltirib chiqadi. Ba'zi kishilarda besh og'rish bo'libmi, oldi taraf, ikki taraf mishallar og'rishni keltirib chiqardi, bo'lib peshona qismi. Chunki miyada bo'shliq bor. Burun kavuki bor. Ashada shu zukam kasali sababli ashada manq to'shib qoldi-chu, shomsha ko'pincha og'riq paydo qildi. Ham boshqa qism og'riq paydo qilishi mumkin, lekin ko'pincha mana peshona qismi og'riq paydo qildi. Bundan sir bo'g'iz og'rishi, gal og'riqi, badanda og'rish paydo qildi. Zukamda mana bo'lamiz odatda. Yana onun sırt titrash, yani içim muzakit bardı, lekin teshni o'lsa qiziq 39, 38 qiz bilan paydo qildi. Ba'zi bolalarda ko'zlarda qizirish, chappaqlanish, ko'zni orqasi chinqilib og'rish ahvollarini ko'ryapmiz. Yana ba'zilari mana shu chiroqqa, nurga udil qaramaydi. Qaraslar mana shu ko'zlari shu og'riydi-chu, chinqilib og'riydi. Normalda qarab bilmaymiz hamda quyosh nuriga, lekin chiroqni qarasak qancha ko'zimiz og'rimaydi. Ammo bu mana shu virusga giribdor bo'lib, badan kasallik alomati paydo bo'lgancha ba'zi shu nurga udil qaramaydi qoldi. Onun sırf ba'zi kishilarda yana qusish, ichi surish, holsizlik, hattoki tortishib qilish, hushidan ketish, aylanib ketish ahvollarini paydo qilib qo'yadi-chu. Tortishib qilishni men burun jiddiy qutulishni ko'rgan. Shu virus sababli badan qizib ketib, aniki tortishib qolgan ahvollarni ko'rgan. Holsizlik hammadan bo'ladi. Buni qayta tushuntirib o'tamsam bo'ldi. Shu ustidagi shu viruslar hammasi shu zukamniki, o'pka yog'lig'iniki ahvollarini, alomatlarini keltirib chiqardi. Ya'ni shu alomatlarni hammasi keltirib chiqdi. Buni qo'shimcha hamda terida ba'zi alomatlarni keltirib chiqadi. Terida bo'libmi, suv chechigi bilan qizilda ko'rinarli shu terimizda bir o'zgarishlar paydo qildi. Men tövanda suv chechiginiki terining alomatlarini ko'rsatib qo'ydim. Rasm chiqarib qo'ydim. Men kichik balaniki dumbi qismidagi rasmi. Kichik qizil nuqta paydo bo'ldi. Bu peshada ko'pincha bolalarda mana shu qo'saq qismlarida paydo bo'ldi. Buni bayqab bilmaymiz odatda. Faqat mana shu ochiq yerlarni ko'rgan chog'da, masalan, bo'yin bulamdi, qo'llari, bilaklar bulamdi, ashalarda ko'ralaymiz-chu. Birinchisi chiqqandan keyin bir qancha soatning ichida bu ichik jiqlab ketib qoldi. Ham qichish paydo qildi u yerda. Bu suv chechigining nihoyatda tipik bir alomati. Mana ayrim chiqadi ko'pincha ahvollarda. Miyada suv chechigi bo'lgan chog'da badan teriga shu asva deb qo'yamiz, yo misol qapartma desak bo'ladi, suvli qapartma deb turlar hozircha. Asva degan bundaroq bo'ldi-chu, asvaning. Uyg'urcha asva deymiz hamda. Qapartmalar bundaroq bo'ldi. Men ko'pincha qapartma deyli. Birinchi kuni mana bir ikki paydo bo'ldi. Birinchi kun emas, bir qancha soatning ichida andan keyin ikkinchi, uchinchilari chiqib ketdi. Ana har qaysi kunda o'zgarishini yozib qo'ydim. Endi bu birinchi kuni bundaq, ikkinchi kun bundaq, uchinchi kun bundaq, to'rtinchi kunda buning shakliga qarab turib, buniki to'rtinchi kunga berishga deyish ojizsiz. Ko'pincha ahvollar misol bo'ldi buchu. Endi qizilniki terida alomatlari bo'lsa, bundaq bo'ldi. Asva cho'ng ko'lamda chiqadi. Mana o'sha bir tal, ikki tal, uch tal ashtaq dona ayrim emas, balki mau cho'ng ko'lamda chiqadi. Buni ba'zi oila ko'rdi buni. Bular qichishni paydo qildi. Endi boshqa viruslarda buni alomatlar bo'lamdi. Bo'lish ehtimolligi bor, lekin bundaqligi suv chechigiga o'xshash, qizilga o'xshash bunda tipik bir alomatlarni keltirib chiqarmaydi. Bunda teri alomatlarini keltirib chiqarmaydi. Uning sir ba'zi rasmlar qo'shib qo'ymabdi. Masalan, ko'zdagi qizirishlar, chapoqlanish, balkim ba'zi otalar ko'rdi, bolalarning hammasi atgan qo'ysa chapoq, ko'zlari qizil. Necha kun davom qildi.
Onun sert burun tıklışı bu rəslan çıxırıb qoymadım, lekin mana şu su çeçigi bilan qızılniki teri alamatları müştaq boldu. Bək çoңqur sözlemedim. Her bir virusniki mındaq boldu, buniki alamatları mındaq nereden çıktı? Ular bək dəb ketmedi. Bular adətdə bu viruslar, maş 4 maş metli alğan 5 virus köpünsü maş hava yolu bilan juqudu, nəfəs yolu bilan juqudu. Qəşəңiz bir kişi bolsa, əgər şu kişide alamet var yoki yo'q, lekin bende şu virus bolsa, bir yo'talsa, manga o'xshash qarshi tarafga bemorga juqadigan ahvol bo'ldi. Bu hem köpünsü kichik bolalarda ko'proq bo'ldi. Hem kichik bolalarda bo'ladi, yenikroq bolalar, nima deymiz, bak eg'ilishib ketmay turib ham saqay ketadi. Lekin cho'nglarda bo'lib qolsa, ko'pincha cho'nglarda eg'ir alomatlar paydo bo'ldi. Kichik bolalardan bo'ldi, lekin cho'nglar nisbatan tushib kelgan chog'da kichiklarda ishtikroq bo'lib o'tib ketib qoldi, cho'nglarda ta'sirroq nima bo'lib qoldi. Davomli ta'sirroq bo'lib qoldi. Qani endi o'ttirdiki bunun klinik nimdep bundaq bo'ldi, bu virus nereden keldi, şekli qandaq degan narsa hammani qisqartib o'tdim. Ham bu yerda bu kasallikni davolash prinsipi, bu hamda ko'pincha oilalar birinchi beshi keladigan ishlarchu. Hamda bu kasalliklarni davolash prinsipi bizga asosligi bularimiz virus bo'lg'achqa, bunun bir ayrim bir tubdan saqlaydigan bir dorisi yo'q. Bu dunyoda hamda virusni o'ldiradigan dorilar oz, ular jiq emaschu viruslar necha ming, qancha 5 mingdan 10 mingdan ortiq viruslar bor. Lekin tüpten şu virusni saqay tutmaydigan dorilar nihoyat oz. Virusniki shaklini buzadigan dorilar bor, kontrol jiqishni kontrol qiladigan dorilar bor, lekin tüpten saqaydigan dorilar sal ozchu. Hamda bu kasalliklar hozir biz deb o'tgan bu 5 kasallik, 4-5 kasallik ko'pincha mana shu kechiringlar. Sukam ahvolini keltirib chiqarg'ashqa, buning ko'pincha biz buniki alomatlarini davolaymiz. Badanda qanday alomat paydo qilsa, masalan, qizish paydo qildi, yo'tal paydo qildi. Shu alomatlar ba'zida qusish, ich surish ahvollari paydo qilsa, biz shu alomatlarni ko'pincha shularni davolaymiz. Shuni davolash orqali shu bemorni rohatlantiramiz. Ham bemorning kayfiyatim yaxshi bo'ldi, badanim sal yaxshi bo'ldi. Anadagi rahat-rahat mana necha kun o'tkazib aslan badanda tabiiy immunitet kuchi paydo bo'ldi. Shu kasalliklar asta-asta saqaytdi. Hamda miyadagi bir qancha texmo aniq qarindoshlarimiz aniq ko'rsin deb yozib qo'ydim. Badanda qaysi alomat bo'lsa shunda alomat davolash. Masalan, bak qizib ketdi, 39 chiqib ketdi, 38 chiqib ketdi. Biz qizitmasini tushirishga tirishimiz. Qizitma tushirgan dori bermaymiz masalanga. Andan keyin peshonasiga ho'llangini qo'yamiz, qo'ltiqlarini, bo'yinlarini, quloqni oqisamiz, aytib qo'yamiz. Agar yo'tal bak o'kit qolsa, quruq yo'tal bo'lsa, quruq yo'talni azaytadigan dorilarni beramiz. Havo nafas yo'llarini echish uchun. Ba'zi bemorlarda balg'amlik yo'tal bo'ldi, balg'am chiqaramay qoldi o'pkaning ichida. Balg'am chiqarish yordam qilgan dorilarni beramiz. Ba'zi kishilarniki masalan 37 yarim qizitmasi bor, lekin badan ham og'riydi, burun to'la burun etilib qoldi. Bu chog'da zukam dorilarini beramiz. Mushta bir davolash ba'zi kishilarniki bek ish surib ketgan chog'da ish surishni to'xtatan dorini beramiz. Bek qusib ketsa, qusidiganni oldin olgan dorilarni beramiz. Mushta kasallik alomatini davolaymiz. İkinciden öyde davalışıp barganda qizitmasini, ishta ahvolini, suvsizlash ahvollarini kuzatib turamiz. Buna deyishimiz sabab bu bemor bir narsa yeyalamdi, yemamdi. Bir narsa ichalamdi, ichamamdi. Ichalisi yaxshi, yeyalisi yaxshi, chunki badanga bu kasallikni davolanish uchun quvvat lozim. Faqat teshin dori islam saqlay qolgan ish bo'lmaydi. Cho'qim badanda quvvat bo'lish kerak, shu badanniki shu kasal qarshi bir immunitet kuchi paydo bo'lish kerakchu. Agar paydo bo'lmasa yoki u kasallik ko'tarilmasa, eg'irlab ketib, bemor qattiq bir nachar bir ahvolga kelib qoldi. Shunga qizitmasini kuzatib turamiz, chunki qizitma bak chiqib qolsa, kichik bola tortishib qoldi, ahvol olib qoldi. Ish cho'ngroq kishilar bo'lib qolsa, xudini bilmay taqtuqga qildan bo'lib qoldi. yoki o'shniki ahvol olib qoldi, ishtahni ahvolini kuzatib turamiz. Bir narsa yeyalamdi, yeyamadimi? Yo'q, faqat ishtahim yo'q, hech narsa yeyamadim degan chog'da badan quvvat olmay qoldi. U chog'da boshqa bir xil davolash usulini ishlatish kerak. Oxirini deb o'tamiz. Bak suvsizlik kutamdi, masalan, ba'zi kishilar hech qanday suv ichgisi kelmasa, suv islam qussa yoki bo'lmasa bak ish surib kelsa, suyuq kunda 5-6 kere, 6-7 qitim ish surib kelsa, u chog'da badanda suv qolmaydi. Yine tuz qolmaydi. Unda bo'lgan chog'da boshqa bir xil davolash usulini ilib berishimiz kerak. Shunga bu ahvollarni yaxshi kuzatib turishimiz kerak. Davolash prinsipi shu. Hujriniki havosini almashtirib ahmiyat berish kerak. Chunki bu viruslar bir yo'talsak og'zimizdan chiqadi, havoning ichida ham yerda bo'ldi.
Şoň her gün derizni içip durup, bemorni toňutup goýmay durup, derizni içip hawany almaşdyryş gerek. Bumi bir dawalaş prinsipi. Ilki demezem hem bolan bir ortam bolsa, bu virus çyklap tutulýar hawada. Unda diýen men 24 saat derizni uçukyn diýip emas. Anda hawany almaşdyryş gerek. 4-njiden kyzytmy ziyada ýokuryp ketken, çüremgen çagda, ziyada içi sürüp ýaky kusy sebäplik beden bek alsyp ketken çagda, dori içemgen çagda, tamak ýemegen çagda, ýaky ziyada ýötel belgem ähwaly bop nepes alamay kalan çagda ýa-da nadyjyk ötülüp belgem çykyryş üçin kusup ketgen derejede bolsa, hiç gana turmay togutmay ýötelse, keçede uxlamasa ýötel sebäplik bu çagda indi öýde bu lany nim kılamagyň, dawalamagyň doktorhana biriş gerek. 5-njisi hem de bedende sozulma karakterlik keselik bolgan bäzi bemorlar boldy. Meselem bäziklerniki eger, irak, ösme kesellikleri boldy. Kiçik balalardan boldy, Allah saklatsyn hemde. Bäzi kişilerde AIDS boldy, bedene aciz wagt boldy, bäzilerde tuberkuloz boldy. Bunlar kişilerin öpkesi naçar boldy, nepes ýolu kynlangan boldy. Bäzi kişiler ozuk almaýdan kişiler bar. Bunda kişiler endi nim kılıç gerek? Doktorlaryň keçikdirmey, wagtynda doktoraň täwsiýesini iliş gerek, kerek dorilarny ýazyryp içiş gerek. Bunun dawalaş prinsipi muşu. Lekin virusny öldürgen dori barmy? Bu viruslarny öldürgen dori barmy? Bar, lekin pek işlitip ketmeýmez. Çünki o doryny içip börekge, jigerge ziyan, eger ähwalyny kılmay turup maş bedeniň özüniň immun güçi bilen bu keselni dawalaşyk tirişimiz. Emdi ata-analar bu keseller köpüns kiçik balalar köprek körlüyordu hazır. Çünkü kiçik balalarınki immun sistemisi çoğunluğa okşar tıkılıp bunlar mükemmel emas. Kesel bolsa işte ötküzeledi ama aş başlangıçtaki bir qancha gün ayetde muhim emasmı? Şoňlaşqa ata-analar öýge nime dorilar aldyna toplap goýuş gerek desek, men bir qancha rasm çykyryp goýdum. Bularny hergiz elan kılış, bulardan elan qılıp we goýuşym sebep emas, lekin daim işletilen dorilar üçin şoňlaşqa Uýgur qarindaşlar biraz paýdalanıp galsyn dep çykyryp goýdum. Ama bu dorilarnyki azyn dep ötümez. Öýde gaýsy dorilar bolsa ýaxşy desek, kyzytmy çürüş dorusy bolup goýsun. Onuňki hem kiçik balalar köpüns şürüpni içidiji, tabletde, hap şekilde ýemeýdi onu. Şoňlaşqa şürüp şekilde boldy. Eger egizni bek kiçik bu wagtda derejede ketkensiz, bir 2 ýaş, 3 ýaş bolup galsa bek şürüpni iş bulanmady, işke hemen kusudy. O çagda fitil dep bir hil dorilar bar. Mäkat kysmy sap goýdygan dori, mäkat kysmy sap goýgan ýa-da erip, omy kyzytmy çürügen dorilar bar. Ona dorixana desem işte fitil şekilde kızın çürüş doğrusu dese berdi. Adeta ağızdan doğru alamaganlarga şu mäkat kısmıdan kızın çürüş çaysa fitillan bereleydi. İkincisi ýötel doğrusu qo'yish gerek. Ýötelge ady ýakymyz belgam çykyryş bolsun, ýa-da quruq ýötel bolsun paýda kılgan bäzi dorilar bar. Ularny qyp goýgan hamda öýge qo'yup goýgan ýaxşy. Üçinçisi zukam dorusy goýgan ýaxşy. Meselem burun toly akydygan, beden küçük ketken çagda şu zaman berip dorixan berip dorap boglamaýdy. Öý qop goýgan ýaxşy hamda-çu. 4-nji iş sürüş togtuş dorusy bunun goşumly täwsiýe goýman. Kuş garşy dorilarny öýdüp goýuşyny täwsiýe qylma. Amma rasmlaçyda meselem oňdyky kalpol digenim, söýsün randyky eň oň tarapdykisi. Bu adetde 6 ýaşdan töwen balalarga berdigan, birinji berdigan kyzyp düşürüş dorusy. Onun qaşydaky aplesin rangdaki kalpol, türkçe jalpol dep goýdy, kalpol dep goýdy. Bu 6 ýaşdan çoň 12 ýaş atrapyda bolgan 13-15 ýaş balalarga berdigan kyzyp düşürüş dorusy. Eň soldaky buny adetde maş kalpol bilen dolwen ikisini amlaşdyryp turup berdigan dora. Meselem beşide kalpol kyzytmy şirketi diýeli 38-çe. Her hil tabiiy usullarny işletip bakdyk, peşanysyga löňgü goýup bakdyk, boýunlaryny eýip bakdyk, jyk su içgizip bakdyk, koltuklaryny şu näm löňgü bilen sürtüp bakdyk, monçygy çürüp bakdyk. Bular hiç gaýsy kyzytmysyny çüremej galsa, bu çagda bu dorilarny bermez. Beşide kalpolny berdik bir balaga. 5-6 saatdan keyin andamal dolwany berdik, müştakil amlaşdyryp turup berimiz.
Ma aferin degeni, ben toly yazdıgan şu zukam dorusy adatda. Bunun qeşitki ma maflor degeni. Her türlü her xil isimleri bar. Çokumlam aferin maşın çokum ilişim kerekken diýiş şert emas. Bolsa doktor özüňizdiň doktory, balaňyzy körüp durup, dori ispäse eň ýaxşy boldy. Adatda maşany yazma. Balanyň ahwaly garapçı. Aniki ma maflor degeni iş sürüşini toktagan dora bek iş sürüp gelse, bäzi berimiz bunu. Onun da sert yana başga dorilar bar. Onu şu şu aile doktoruňyz ýa-da jiddi gutus bölüm doktory ýa-da ballar bölümi doktory ýa-da meýle haýsy doktor bolsun, resmi bir doktor körüp durup, bimarny körüp durup dorilaryny täwsiýe qysy boldy. Emdi bu dorilarmy muhim, lekin eň muhimi her bir öýde birden kyzytma ölçeýdigan bir esbap bolsun. Jyk bimarlardan soraýman, dori barmy? Dori bar. Lekin kyzytma ölçeýän esbapmy? Ýok. Bu her bir öýde bolup gaýgan ýaxşy adatda. Çünki balanyň kyzytmasy muhim. Ballarda adatda o balam kyzyp ketdi diýdi. Kança çykdy hukmaýman. Tutsam kızlyk his gotma. Lekin kızmagan boluş mumkin. Şu bu bäçi beşim kelgen iş joşuňlaşyk bir tal kyzytma ölçügüç ap goýganda paýdasy bar. Kança bolken hazır ýa-ki 15 ýa 20 ýa 25 atrapynda boluş mumkin. Her bir öýde bir bolsun. Bulupmy kiçik balalary bar öýde çokum bolsun. Çoňlar bar, balary ýok. Şu balısı bolsa çokum bop goýuş gerekmiş bir kyzytma ölçügüç. Anadaki kyzytma çürüş dorusy hiç bolmasa bop goýsun. Çünki ýerin keçide jiddi kyzytma çykyp kalgan çagda şu zaman kötürüp ýa doktorha apyryp bolamagan çaglarda operation täwsiýe kylmam, bek ýokur kyzytma bolup ketgan çagda. Bolmagan çagda eş bolmasa bir kyzytma çürüp, bir kyzytma ölçep bekyp, kança çykdy bir ukup baksak, anandikin dori bersek ýaxşy boldy. Täwsiýe kylmam muny. Emdi ýene bir kança meselelerini bir dep öteýle. Ýakynda ýa bir kança kyndaşlardan şu halk arasynda bimarga kyzyl ýa-ki su çeçigi çyksa, talaga çyksa bolmaýdy. Asmokul sahasy kesellik teşhis tep çykanmaýdy eken, şoňa syrky çykmasly gerek, asmokul astyrmasly gerek diýen togyrymy? Burunky kişilerimiz, burunky ejdadlarymyz nähaýetde halky turmuşdan ýyllanyň ýa-ki neçe 10 ýyl, 100 ýyl, 1000 ýyllanyň ýa-ki muşjak tejribelerini ýekilep geldi. Ulardan gepleri çokum bir azdır köpdür asasy bolady. Bu şeýerdik meniki hyýalymda bu 2-3 noktadan çoňlar şu syrky çykmasyn, derizden aşmasyn diýen boluş mumkin. Birinciden bular hämmesi ýuqumlyk kesellikler. Syrky çyksa başgalar ýukudy. Şoňa öýüne açyp bolgan ýaxşy dep täwsiýe kyldy. Kyldy dep oýlaýman. Bu birinciden. Çünki syrky çykyp paranla islam agyzdaky mao keçirilýär. Şu ağızdan çıkan her bir kiçik damlacık tamçılardan biz közümüz göremeymiz. Kiçik bek kiçik tamçılar çıkıyordu. O havada uçup etrafta takıldı. Şu yuqumlashni tarqalishini oldini olish uchun balkim sir chiqmoqlar degan bo'lishi mumkin. Bu birinchidan boshqalarni qo'g'dash uchun. Ikkinchidan bu bu kasal bo'lgan shu yuqori degan 4-5 virusli kasal bo'lgan bemorlar odatda to'nglaydi, titraydi, badanniki immun kuchi to'valabdi. Beden aciz bo'ldi. Sirqi chiqsa, bilib bilmay bir shamol uritib qolsa, o chaqda texim eg'ilab ketib qoldi. Olsin ketdi. Kasallik ahvoli eg'ilab ketdi. Bu ikkinchidan men cho'sa. Ikkinchidan shu bemorlarni o'zini qo'g'dash uchun. Uchinchidan o'yda yaxshi bir kutinish lozim. Chunki burun ajdodlarimizning bildi bu kasalliklar odatda 5 kun, 10 kun, 15 kunlarda davom qilib o'tib ketdi. Lekin mana shu kun oralig'ida cho'qim bemorga yaxshi kutinish lozim. Tezda chiqib yurmaslik kerak. Dep şoňlaşqa sirqi çykmaslygyny täwsiýe qilgan boluş mumkin. Ana asmokul toğrusida asmokulny gepleri burunky zaman asmokul ýok. Ýakynky ýyllardan peýda bolgan näse bu asmokulmyçy? Asmokul toğruluk teşik tip çykmaýdy degende men beçik aňlamadım. Bu hemde bir ben haknyň agzyny aňladym. Lekin näme asasy bar buna? Tazalyky çokum bu kızıl ya mesela su çeçigi çokum terini teşhis tip çıkış gerek diyen bir gap yok. Eğer bop kalsa yüksek ihtimal bu mesela bir bemar mesela ben bop kaldım diyelim. Yüksek ihtimallik bilen eğer su çeçigi kalgan bolsam yüksek ihtimallik bilen 3-5 gündeki keyin näse çıkış başlaydı. Beşide viruska yuqumlady mı? 3-4 gün çıkmaydı bedenge. 3-4. gündeki keyin çıkıdı. %100 diye mesela %99 diye boptu. %98 ya %90 diye boptu. Çık kişilerde çıkıdı. Çıkmasın boptu. Çıkmasın hiç nasip olmaydı. Saka İslam boldu ço.
Şoňa ýaly asmykul saldyrmaslyk gerek. Kerek bolgança asmykul siliş gerek. Bunu agdym bir kança edep ötüme. Asmykul togurlyk çünki asmykul bizniň kyryndaşlar hemmesi kalasy asmykul sasy pek ýaxşy kitap bolýar, lekin bir iki meseleler bar, onu sizlerge düşündirip goýdum. Şoňa bu meselede halk arasynda teşe çyksa bolmaýdy. Bemar öýde ýaşy aramasun, öýdeki usullarny işlep bikiş gerek. Mesela kyzytma çürüş dogrusu beriş, tabii usullarny işlep bikiş, ýaxşy kütüniş. Eger şonuň kılgan turukluk ýene bek eýgilap gitip galsa, balny orap turup, ýa-ni ýaxşy kiyinip turup doktorhana apyryş gerek. Ýa-da çyraýlyk bir Uýgur tebabetiniň räsimini tordan tapdym, çykyryp goýdum. Emdi antibiotik işletiş togurymy? Ä, Antibiotik işletiş togurusida biz ýakynky ýyllardaky şu garip medisinasy doktorlarynyň arasynda daimlyk bir talaş tartyş bolýan bir meseledi. Hem de lekin hazır köpünçe doktorlar antibiotik işletişini tavsiye kıldı. Lekin beşeden başlamaydı. Bazı bimarlarını körüp durup, şu antibiotik dilimiz malık yalı qaytırış doğrusu değil halk dilimizde. Aslında bu antibiotik mikroplarını öldürdü. Virüslerini öldüremeydi. Lekin bir yerde nime üçin antibiotik işletişini tavsiye kıldı bazı doktorlar? Bunun sebebi bu virüslü kesellik bolgandan keyin bimarlar bedeni acizlaydı. Şu kelle işidigan, anandan keyin ýötel boldygan, beden ajizlaýdygan, kızýydy ahwalar bolgandan keyin beden ajizlagandan keyin an sirtdiki hawadaky mikroplarny alady. Virusluk ýalawlanyşynyň üstüge mikropluk ýalawlanyşmy koşuldy. Bu çagda antibiotik lazım bolup galdy. Şoňa adatda bäzi doktorlar şu antibiotik işletişini tavsiye edýärdi. Lekin emdi işletmezlikni üstündeki bir moş dorilarny men çykyryp köýsüp goýdum, lekin onuň içinde antibiotikni ýazmadym. Nime üçin? Antibiotikni adatda doktor bimarny köýgenden keyin uygun dep oýlasa ýazsyn. Bolmasa üstündeki dorilarny kyzytma çürüş, alametlerini dawalmay turup tokta men maşynyň balamga antibiotik berýär, şu zaman ýaxşy ötkäsin dep atalar öz beşimçilik kılmasak pek yaxşı boldy. Yani şahsi tavsiyem bu. Hazır sağlık ocakları, bekçek ya sağlık ocağı ba, ma şu bir yılın yakı, hem de ben YouTube'larda, torlarda sağlık ocağının ki ähmiýetlerini tavsiye kılıp ýüdüm. Hemçe kyryndaşlarymı agzaki bolsun, dawalaş arkalyk bolsun, her xil usullarda şu sağlık ocağınınki paýlaryny menden sırt yana her qaysı sağlık ocaşlarına Uygur kıyındaşlarınki küç çıkırış bilen hazır Uygur kıyındaşlarımın xili sağlık ocağı boğan eňim xili yaxşı götürülüp kaldı. Kılcık kıyındaşlar sağlık ocağı bir özü tekşürüp kılalaydı. Hem açtaqlık nimege doktorlarınki tavsiyesini alalıqdek bir iki gün önce de alalıqdek bir şeraitke keldik desek buldu. Şu kıyındaşlar antibiotik yalı qaytırış doğrusu da şu bir resmi muntazam doktorunki tavsiyesini ep durup anandan keyin şilişinlarni tavsiye kılaman. Şoňa antibiotik şiliş toğrymy? Doktor eger tavsiye kılgan bolsa işletsen boldy bu keselliklerde. Ay, keçiriňler, bäkläm ýetip ketdim. Emdi qandaq wagtda doktorhana beriş gerek? Biz ýokarda her qaysı dorilarny işletip bakyn öýde ýaxşy kütüniň, tabii usullarny işletdiň dep geldik. Çyk suw içiň, hajatxanaçyk berip beriň. Tamaklarni ýaxşy ýep beriň, eger tamaklarny ýemäň dep bir meselesini tavsiye kıldyk. Emdi ýokarky virusly kesellikler bolup galdykmy diýler. Gilimiz qaýsy virusyň bolýan ukmaýmys. Ýa-ki biz bedenimiz terimiz çykdy, çykmady. Bek kyzyp ketdik ýa-ki mesela gilimiz agryş başlady, zaten virus barmy ýokmy ukmaýmys. Lekin kesel biz şu anda. Kanda wagtda doktorhana berişimiz gerek? Qandaq doktorhana beriş gerek diýen çagda men bir kança noktalarny jygyňçaklap goýdum. Adatda bu virusly kesellikler bolgan kişiler bäziri ýenek, bäziri eger alametler körüldi. Ýenek bolganlary kele birazam agrydy. Burnu birazam suw akydy, 2-3 günden keyin sakyp gitdi. Bäziri maňa oňşaş birazam ýeter boplam ötüp tüýep gitdi bu işler. Ama bäzilärniki bedeni sel aciz ýa-ki nime diýimiz, bäzi kişilerine aýt eger alametler körülüş başlady. Mesela birinji temizitme mene. Beden temperaturasy aşy 39'da eşip ketdi. Her xil usullarny işletdik, dorilarny berdik, tabii usullarny işletdik. Düşüremesek, bolupmy kiçik ballarda düşüremesek, bolupmy 2 ýaşdan kiçik ballarda kyzytmasy 39'ga çykyp gidip düşüremese tatyşyp gylyş,
ehtimoli bo'lib qoldi. Bu xatarlikchi. Bunda vaqtida mencha bo'lsa cho'qim doktorxona aparing. Jiddiy qutuz aparing hattoki. Berib men bir bo'limga numar olaman yoki bo'lmasa bir bundaq deymiz endi. Cho'qim rasmiy doktorxona aparing. Chunki bir qitim tortishib qolma, bu balda keyin ömürlük tortishib qilish ehtimolligi bo'ladi. Shunglashqa buni ayrı chaqchaq qiladigan ish emas. Cho'ngroq bo'lsa yana mayli. Cho'ngroq ishlar bo'lsa, ammo bolalar bo'lib qolsa 39 temperaturasi 38,5-39 dan tushiramisan. Har xil usullanishlar bir qancha soat ichida tushmadi. Masalan, soat 9, kech soat 9 dan qizish boshladi. Soat 10-11 gacha 39 dan faqat tushmaymish. Reklam o'zini yo'qotib qo'yg'il tursa, cho'qim jiddiy qutish aparam. Kechini kechi demak. Bu birinci. İkincisi bemor eg'iz hech qanday suv ichmasa, tomoq yemasa. Bunda chaqda bemor nihoyatda badanga oziq lozim. Agar eg'izdan ololmasa, shu birdan bir kirish yo'li eg'iz odatda normal kirish-chu, tabiiy kirish eg'izi. Agar bunda qilolmasa, u chaqda doktorxonaga opirish kerak. Rasmiy doktorxonaga berib, bolaning ahvolini ko'rib, haqiqatan shu hech qanday yarim kun, bir kun, 2 kun ashla tomoq yemdi, suv ichmaydi, badan baklam ojiz bo'lib suvsizlik ketib qoldi. Bu chaqda badan texmi og'irlashib qoldi. Qizitimiz texmi o'rlab ketib qoldi, badan texmi shularga benormal bo'lib ketdi. Bu chaqda asmikul lozim qoldi bolaga. Bemorga deyli hamda. Cho'nglam o'xshashchu. Asmikul lozim qoldi. Ondan uchinchisi agar uyda bu bir bemor bo'ldi deyli, uyda qizitma tushirish dorisi yo'q, yo'tal qarshi bir dori yo'q, yoki bo'lmasa boshqa hech qanday bir dori bo'lmay qolsa, mencha doktorxona opirli. Hech bo'lmasa sog'liq o'chog'i opirli, sog'liqni saqlash markazi opirli. To'rtinchidan bemorning badani ziyoda beyarim bo'lib kelsa, og'ir bo'lib qolsa, beklam beyarim. Qarsimi qizitmasi 37,38 atrofida, lekin bemor beklam beyarim. Voy, hamma yerim og'ridi. Voy, men chidayolmadim desa, voy, sening qizitmang normal ekan, yutiling yo'q. Bormayli bo'ldi, uyda qoldi demay. Bir doktorxona opirib boqili mencha bo'lsa. Chunki boshqa bir masala chiqish mumkin Alloh saqlasin hamda. Ammo nihoyat beyarim ketib qolsa, og'riq ketib qolsa, endi doktorxona opirili. Beshinchisi bemor o'shidan ketib qolsa, qon besimi ziyoda tushib ketib qolsa, ham ziyoda yuqorlab ketib qolsa, tartishib qilish ahvollari ko'rilsa, qusqan chog'da og'zidan qon kelsa, xudini yo'qotib qo'yib qalayimqan jo'ylab qolsa, bunda ahvollar ko'rilgan chog'da men boshqa ahvollar bo'lishi mumkin, lekin ko'pincha men uchragan alomatlar bemorlarniki. Bunday vaqtda doktorxona opirili. Ondan keyin badanda og'irligi, so'zilma xarakterli kasalliklar bo'lgan chog'da bemorlar bo'lib qolsa, ularni opirili. Masalan, yoqimsa homildorlar bo'lsin, opirili, homildorlar muhim to'g'ri. Masalan, qo'shib qaptiman. Homildorlar ondan keyin badan og'ir so'zilma xarakterli kasallik bo'lganlar, bularning badan immun kuchi azallam to'van, hattoki yo'q deyarlik. Bu chog'da shu viruslar yo'liqqan chog'da badandagi alomatlar texnik og'irlab ketishi mumkin. Homildorlar bo'lsa bolalar ta'sir qilishi mumkin shunga. Mencha bo'lsa cho'qim hech bo'lmasa sog'liqni saqlash markazi, ya'ni sog'liq o'chog'iga opirib beqing. Endi bir bemorni jiddiy qutilish bo'limiga apaduq deyli, mushtaq bir alomatlar bo'ldi. Zat qaysi kasallik hozir chiqmaymiz yoki qizil chiqdi, suv chechiga chiqdi, yoki bo'lmasa boshqa 2-3 virusli kasal bo'lgan chog'da emas, yutilyotdi, qizatdi. Masalan, jiddiy qutilish apasini nima ishlarni qildi odatda? Hammamiz bilamiz Turkiyaniki davlat doktorxonalarida aldirash, jiddiy qutulishlar shu aldirash ishlaydi. Men ishlaganiki yenda bir jiddiy qutulish borligi davlat doktorxonasi borda, u yaniki jiddiy qutilish bek aldirash yapaldim. Hozir men kundiga shu 100-110 bemor ko'rmoqchi. Burun jiddiy qutulishim shu bemorlarni ko'rdim. Jiddiy qutulish 24 soat ishlab 300 bemor ko'rdim. Hozir sog'liq o'chog'i biroz ozroq bemor ko'raman mumkin desam, hozir kunda 100-110 dek bemorni ko'ryapman. Ular shu deymiz endi. Nihoyat aldirash ishlaydi. Aldirash ishlagachga, masalan, 1 minut, yarim minut sizdan so'rag'ini. Shunda ishtiqlam qizitmangizni o'lchaydi, kirgan chog'da mencha bo'lsa, qizitmangizni o'lchaydi, cho'ngroq bo'lsin, qon besimingizni o'lchaydi, ahvolini ishtiq so'raydi. Agar ular nisbatan og'ir bo'lsa, ashada ko'rayotgan bemorlarga nisbatan haqiqatan og'ir bo'lsa, sizni ap qilib kerak bo'lgancha qon tekshirish qildi, virus tekshirish qildi, zada qaysi virus bo'ldi deb pek og'ir bo'lgan chog'da-chu. Ondan bu bemor masalan kichik bola bo'lib qolsa, qizimiz pek yuqori bo'lsa, qizni tushirish to'g'risi berdi, shu asmikul qiladi. Hech cho'naq bir bemor bo'lsa masalanga, bir ta kassa ukol urib qo'ysan, bu gudek anakin doris beradi deb o'ylasa, faqat kassa ignisini uriblam doris berib chiqaradi. Yoki bo'lmasa hech bo'lmasa senda cho'ng bir masala yo'q ekan, boshqa qarab faqat texim og'ir deb dori ketkazilishi mumkin. Ammo jiddiy qutqizishda
Bek eg'ir bo'lsa, o chog'da qon tekshirish qilish orqali yana boshqa alomatlar bormi deb ularni o'ylash boqadi. Eee, bemorning ahvoli bek og'irgan chog'da osmokul urish, kassa ignasini urish yoki bo'lmasa hattoki shu jiddiy qutulishning seriq alan deb qo'yamiz, sari alan deb qo'yamiz. Shu yerda ap qilib kuzatamdi, qatorliq ishlarni qildi. Lekin bu bemor uy berib aramasin bo'g'idek degan o'ylasa, jiddiy qutulish bo'lim doktori, o chog'da siz to'g'ri isbotlamsizni uy berib aramag'in deb sizni qaytaritishi mumkin. Şoňa bäzi qarindaşlar ylky tol diýdim, mesela jiddi kuz badym hiç täsir qilmady, meni qaytaratdy diýen boluşy mumkin. Şoňa hazır sizlerge bir şoňa bir dep goýaý dep oýlaşdym. Ämdi bizning qarindaşlar bek çyklary maşu neçe güne ýakyn bek çyk sorap ketdi. Asmokul uramdyk, asmokul ursak bulamdy. Ýakymsa şu bemornyň ahwalyny soraplam, asmokul ursak siz togrymy dep bir monç suallarny sordy. Ämdi asmokul diýen bu nahaýaty çoň bir fukum. Asmokulnyräsimini çykyryp goýdum mana. Ana aş asmokul. Onun içinde ýa-ki tuz suyu bolyşy mümkin, ýa-mysa şeker suyu bolyşy mümkin, ýa-kumsa normal su bolyşy mümkin. Köpüçe tuz suyu durdy hem de içinde. Sodium klorür depçi. Tuz suyuçu, bedenke şu lazım dep. Hem de bizge muhim bolgany aşyň içine goýulýan doraçy. Lekin birincisi äň beşide bu bemarga zat asmokul lazımmy, lazım emasmy? Qanday wagtda bekrek lazım? Birsi bemarda kızmys çykdy qalsa lazım emdi. Birisi bemarlar eğizden bir dori yemese, toluq qussa, şu eğizden tabii usul bilen şu ozuqluq alanmasa tamam asmokul ursu boludu. Bunu hem de şu doktorlar karar berdi. Hem içige şu bemara kerekli bolgan dorilarny koydu. Nimelerni koydu desek, asmokul için nimeler bar desek, bu asmokullarlyk 500 millilitr 1000 millilitr yani 1 litr ýa-mysy 100 millilitr ýa-kumsa 250 millilitr her xil şekilde bolduçy. Lekin bizge muhim bolgany onuň içine goýgan doraçy. Qaýsy dorilarny goýuş doktor belgileýdiçi. Bemornyň bedeni pek agyryklar bolsa, agyrlyk toktuş dorisyny goýdy asmokuluň içige. Ýallyk egýrip gitip galsa, ýallyk gaýtyryş dorusy goýdy. Pek nepesleş kynşyp galsa, nepes ýoluny açdygan dorilarny goýdy. Hem pek iç sürüp kesse, pek kusup kesse, şunun qartaýyn dorilarny goýalaýdy. Hem bäzide neçe gün tamak ýemedi, o bolsa biraz vitamin goýuşy mumkin, da. Asmokuluň bizge muhim bolgany şu asmokuluň içine goýdygan dora äsliçi. O tuz suýuny ağzynıza tuz ep içsiňizmi şu asmokul bilen okşaş şu. Bir farky birisi tumurda udulanıp kirdi, ýen birisi nimeden egiziňizden kirdi. Emdi bu ýerde men asmokul çykyrandaşlar asmokul urup geldim. Munda ýakşy galdym ýa-kumsa ursam bolam soraýdy. Asmokul garaşda şuna addi, dalam jaňyny takaplam uratydy. Lekin bek diqqat qildim men çöz qarindaşlar. Bunu ýyllarnyň ýaky dep kepatmy. Asmokul urduruş hatarlik bir iş. Çünki nime üçin deseňler asmokul siziň tumurunuz udulyp kirdi. Eger asmokuluň içindeki aş doriler eger siziň bedeniňizde ziyada sezimçilik hop galsa, Allah saklysyn. Minosikotnyň içinde sizde ziyada sezimçilik peýda bolup, ýüregiňiz toktap galdy, ahwalar boldy. U çagda ömür boyu siziň etrapyňyzdaki kişiler hem siz asmokul urgan adam puşaýmanynda kalady. Şoňa aldırap asmokul urdurmaň. Resmi meýli kim bolsun aldırap asmokul urdurmaň. Na asmokul uruş huddis bek çyk meýli pakat bu uýgurlarym emas. Türklärdemi men göratgan Suriýalik başga millet hemmesi okşaş näseydi. Men asmokul urmady. Men dawalamady, meni körüp goýmady dep bilen deýdan gep şu. Huddi bu asmokuluň içinde bir engüşler bardyk. Emlet undak emas. Asmokuluň aýt bir hatarlik näse bu bedeniň sirtideki gayri bir näse buçu. Biz mecburi kan tomurdan içige urgan bolamaz. Mecburi sizni bedeningizge ýeňi bir organny goýgan bolamaz. Meýli kan beriş bolsun, asmokul uruş bolsun, sizning bedeningizge gayri bir näseni sagan bolamaz. Äsli bu äň togrusy egizden elep alaly saklamçy. Egizde elep aşgazanda bunu parçalap üçeýle onu şümürüp anandykin şu bedenge paýdakysy boldy. Ama biz siz onu kılanmagandyk. Bäzi kişiler kılanmaýdy ýa ağızda aplanmaýdy, kusudy diýendekçi. Tamam, amal ýok urumyz o çagda. Asmokul asymyz. Ama bäzi kişiler alalygan turupy toktam asmokul urutyjy tehim asan boldy eken. Men bir güçlüm gitdi eken, men da bu gitdi eken dep oýlaýdy, ama behaterlik iş bu.
xuddi iliqi hajamat qilsa, qon chiqarsa bu yaxshi doktor. Bir doktor siz asma qilib qo'ysa bu yaxshi doktor bo'lgandek o'ylaydi. Bek jiq kishilar shunday o'ylaydi. Buni mana shu videoni mishakach ko'rgan qarindoshlarmi balkim ko'ngli bir samba hozir. Ammo sizning badningizga bir g'ayriy bir narsani uryapmiz. Hattoki endi biz rasmiy doktorlar sizga deb beramiz. Mana ichida mana narsalar bor. San urduq, asma qo'yib asdiq deymiz. Ammo ba'zilar bor asma qo'lning uchun nima sog'ini sizga ezib-ezib deb bermaydi. Balki bir narsa bo'lgandir. Ammo nimalarni soldi ichiga, nima g'ayriy narsalarni soldi siz bilmaysiz. So'rashnim xijil bo'lsin. Andan lekin ba'zi bemorlar kelib menda palon yer asma qo'ldirib keldim. Nima qo'ydi ichiga? Ya uqmayman. Ya chiqib xatarlik bir ish rasman. Tavsiya asma qo'l urmang demaymiz. To'g'ri yerda to'g'ri bo'lgan asma qo'lni o'ldirish eng muhim. Chunki Alloh sizga eg'iz berdi, oshqozon uchcha yo'lni berdi. Allanmagan chog'da anadiki o'ldiring. Bika badningizga boshqa bir narsalarni soldirmangmanchi bo'lsa. Endi abone yapılması aldı depop nima gaplarni. Asma qo'l soldirganda nimalar diqqat qilish kerak? Bugungi mana shu videoni qilish orqali mana shu fursatdan foydalanishni bir deb qo'yay. Muntazam ishonchli saqlangan saqlash markazlarida saqlangan saqlash markazi deganim sog'liq xo'jaligim deganim emas. Doktorxonalarda yoki bo'lmasa sog'liq kabina degan yerlar bor. Aşağıda nima qiling? Asma qo'l astron davolash ilib bering. Ikkinchisi muntazam doktorning tavsiyasi ostida rasmiyligi u nima retsepti spravka bilan dorini ap turib asma qo'lni soldiring. Ana uchinchisi bak muhim bir ish, agar ilgari sizda mayli vatanda bo'lsin yoki boshqa yerdagi doktorxonalarda bo'lsin, biror asma qo'l soldirib biror doriga allergiya ziyod sezimchanlik bo'lgan bo'lsangiz, cho'qim asma qo'l solmoqchi bo'lgan doktorga deb qo'ying. Men vaqtida bir asma qo'l solib qo'ygandim, badnim ishtaq ishib, qizirib, qichib ketgan deb aniq dang buni. Doktor shuni qarta qaror bersin. Bo'lmasa, endi o'xshash dorini qilib qolsa, o chaqda sizniki hayotingizga xavf yetib qoldi. Buni cho'qim diqqat qiling, cho'qim esingizda qolsin. Hatta to'rtinchisi kelsak, agar esilgan asma qo'l mayli hozir bo'lsin yo burun bo'lsin badan ziyod sezimchanlik qilgan bo'lsa, doktordan cho'qim bilan mana ichiga nima soldi, mana yezib debchi. Shu orqali sizni badan ziyod sezimchanlik, nimaga ziyod sezimchanlik bor shuni bilalaymiz. Ham siz bilalaysiz. Muhimi siz. Biz bilsak bilmasak, hamda biz faqat sizni bir qitim ko'ramiz, ikki qitim ko'ramiz. Ammo siz muhim. Siz buningdagi boshqa doktorni qilib berib qolsangiz, bir asma qo'l yozdirib qolsangiz, men ma'nosiga saldırgan çağda bədəndə qıçışlar payda boldu, közlərim işidi, gelim işigan, texim əgər əhvala bolğan, yenik əhvala bolğan, bilsən doktor düşündürsün deyə gepinizniçə. Mən madorunu yazmay başqa bir narsa yazaydı. Texim o sizə uyğun bolğan yazıb berdi. 5-incisi əgər Allah saqlasın, heç kimdə ziyad sezimçilik bolmasın, açlıq sağan dolarımız payda qılıb getsin. Ziyad sezimçilik payda qılmagan təqdirdəmi, siz bir asma qo'l saldırdınız, siz bir soru bilan. İçində nima saldınız? Ya loqaytirish to'g'ri soldingizmi, yo bo'lmasa vitamin soldingizmi? Yuz bersa texi yaxshi ismlarni. Lekin hech bo'lmasa so'ra bilan. Chunki bekchiq bemorlar kelma paloni asma qo'l soldirdim. Masalan, bir kunning ichida yaxshi bo'lmadim, sizga boshqa bir dori ispasin olib ekan deb. Lekin biz bir kunning ichida, ya'ni qisqa vaqtning ichida o'xshash dorilarni yazsak, sizniki bo'rigingiz buzildi qarang. Sizniki jigiringiz buzildi. Shunlashqa shu dorilarning nimaligini so'ra bilan. O sizning haqqingiz. Siz pul to'ldingiz balkim o'sha yerga. Asma qo'l solib qo'ydi. Fuqulun nima dorilarni sog'in. Hech bo'lmasa mama dorilarni sog'izgandim deb bir doktorga ko'rsatsin. Boshqa bir doktorni qilib olsin. Ko'rsatsin. Mama dorilarni sog'izdim deki foyda qilmadi menga. Sen boshqa bir tavsiyalar bormi deb texmi to'g'risini qila olasiz. Bo'lmasa birinchi doktor bordingiz, bir asma qo'llarni soldi, lekin siz ismini uqolmadingiz. Yana bir doktor bordingiz, u ikkinchi doktor sizga o'xshash shu asma qo'lning ichidagi o'xshash dorilarni tablet shaklida sizga yozib berdi. Nima foydasi? Hech qanday foydasi bo'lmaydi. Shunga asma qo'lning ichidagi nima dorilar sog'aling. Bilish sizning huquqingiz. Belli bo'lmaydi bo'lsa, so'rayman. So'ramasangiz endi o'zingiz ish uni bir narsa deymayman. Lekin tavsiya qilaman. Endi gap uzrab ketdi. Virusni o'tab asma qo'l ketib qoldik. Endi biz abay deb o'tgan har qaysi viruslar, kasalliklar badanni qancha kun davom qildi. Aslında bir xupa qiling. Suv ichishigi 10 kun, 15 kungacha davom qildi. Badangiliqi qizil asir chiqishining oldida, qapartmalar chiqishining oldida 3-4 kunda bu suv ichiginiki atrofga yuqish ehtimolligi bor. Andan keyin chiqib bo'lgandan keyin pishib bo'lguncha bir yuqish ehtimolligi bo'ldi-chi. Lekin toplam jami kun 10 kun, 15 kungacha davom qildi. Chiqib, yo'qab bo'lguncha.
kichik biroz qayqash qilish mumkin-da, ammo lekin 10 kun 15 kun davom qildi. Qizil bo'lib qolsa, 7 kun 10 kun deb turli, andan keyin davom qildi, andan keyin yaxshi o'tdi bemor. 13 kun keyin chaqda xil yaxshi bo'lib qoldi bemor. Tarqalışçanlıq zukamlar da biz koydum. Bunun için abay biz degan tunguz gribi, tunguz zukumi degandeklar. Onun nisbetine başka zukamlar var. Hemiz aş grupning ichida odatda 5-10 kun davom qildi. Bular siz aniq bilasiz, siz zukam bo'lib baqdingiz yo'qmi? Endi hamma bemorlar mushtaqliq yaxshi kutamdi. Yo'q. Bir qismlari endi. Ammo hozir men deganlarim %90-95 bemorlar ashtab bo'ladi. Hamma aqda ashtab bo'ldi. Endi bir qismlari eg'irlab ketishi mumkin. Bir qismlari yenik 1-2 kunda, 2-3 kuncha taqib ketishi mumkin. Şoňa "Ey doktor efendim siz 10 kun 15 kun çokum saqydy ketdiniz. Az egirlap ketdi, qanday qılmaz" dep. Bu endi doktorluk bolsun, mayli qaysi kesip bolsun, endi men özümni kesibimde dep duray. %100 sen mawu, %100 sen awu dep diýsel täs. Aşnasyn aslyn bir näse çykyp galdy. Endi %100 şu Allah galam hasken. Biz endi insan bolgandykin tejribemizge asasen, ögengen bilimimize asasen endi %90, 95, 98, 99 diýeli etkenmiz. Ama %100 ne dep bilamaydy ekenmiz. Köpünçilik ahwallarda muş men digen wagtlarda sakyp boldy. Eger wagtlary şu 5 ýedeki neçe gün, biraz eger 2-3 gün, 3-4 gün. Andan keyin asta-asta ýaşy gitdi. Bemorlarym aşdaq boldy. Şoňa aile ata-analar bek änsirep ketmäler. Temkin bolup gyzytma çür ama aldyň ilişnepdimi. Kesel ahwallar körülse öýde keselniň ýenik egirlik garap bakyp özüni taş ýetip geçirin. Bek egirlip kesse jiddi kutuş apyryň. Ottura derejede bolsa, başga zukamlar okşaş bolup kalsa, abay men digen öýde şiltigen usullarny bir synap bakyň. Emde bu viruslarga ýukumlyşyň aldyny kандай iliş gerek? Mawu küz wagty, kışky wagtlarda şu zukam viruslary taz ýamraýdan wagtlarçy. Hem vaksina urmagan rayonlarda mesela Safa köydeki bizden jak Uygur kıyındaşlar ballar kança vaksina uruşunu halap ketmeydi. Tavsiye kılmayam size. Lekin talay sizde deyme. Zorlap boğulmaydı bu neslençi. Ama tavsiye kıldık. Şu rayonlarda kızıl virusu, suçucuk virusları bolduğu yakın yakın şu ahırkı iş güç yapmançıda. Hem de biz ballarımız kanda qoğduşumuz gerek. Mesela bizim ballarımız kesel bolmdy qanday qilishimiz kerak? Kerak bolgancha maska takysyn. Yaxshi, suhbat yaxshi maskalarni takysy bolady. Viruslarni to'siyaladi. Biraz bolsunmi? Bedende qizish alomatlari bolsa, eng yaqin sog'liqli qizish alomatlari bolgan chaqda, beden biraz beyaram bolgan chaqda, eng yaqin sog'liq saqlash markazi, ya'ni sog'liq ojağı berip ko'rinib bakyň doktoryňyzga. Qani o nim deydi? Hakikaten sizniki bu virusmu yoki başga bir näsemi depçi. Öýüň awasyny daim her gün amlaşdyryp duruň. Etdiýen bir qitim. Etdiýen bir aqtym bolup boldy 5-10 minutlukça. Awa ötüşip dursun. Şu öýüň içi bir gülläni goýup goýuň. Hazır ma kompýuterimde aldy bir munç güller bar. Hazır. Olay bar diýendek. Anda öýde kyzytma ölçügüç we kerek dorilarny taýýarlap goýuň. Abay dorilarny bir qul çykyryp goýdum. Lekin men o dorilarga elan kılyn emas, demesi reklam. Elan elan qyp bermedim. Lekin bop goýsun bir iş talyjy öýüňizde. Anda bedende sozulum karakterli kesel bolan kıyındaşlar özüni asraş bek dikkat kılsın. Onda kıyındaşlarımız özüni yaxşı biladi. Mesela eğer şeker kesili boğanlar, eğer zıqı kesili boğanlar, eğer öpki yalığı, sozulum karakteri öpki yalığı boğanlar, daim tamak çıkıdığanlar, bazı AIDS bimari yoki başqa bimarlar bar. Çoluk beden immun gücü töwen bimarlar bar. Hamda bu kesellikler köpünsü öpki yolunu tutqaşqa, nefes yolunu tutqaşqa, öpki yolu kesil boğan kıyındaşlarımız dikkat kılıp koysun bunun üçün. Mask takamdyk yoki anda sanda berip özüňizden doktorda mesele bakamsyz kanday kılıç dogrulygy. Anda tamakda raňlyk mol ýeşge ähmiýet beriň. Aramga, uykuga bek dikkat kılıň. Çünki aram yaxşı bolsa bedeniň immun gücü yaxşı boldy. Çünki 7-8 saat uklap berişge ähmiýet beriň. Tamaklarnyki şu köktatlarni mol qılıp, aralaş qılıp çökülüşke. Her gün maylı tamak emas, 2-3 güne bir suy qaýyşmy yaxşı qıp ýeşge tirişäň. Amal bar ýötel zukam kişilerden biraz arlyk saklap goýuň. Eger ýerahrak bir aptuzun içinde bir qatkan bolsa, ýerahrak turasyz onundan.
Andın vaksina emləşni tavsiyə qılmaz. Məsuçiçiki qızıl soğan vaksinasini adeta KKK vaksinası dep qoydu. Kiçik balalar qıldı onun üçün. Bu yerdə çoğlar deyilməz. Çoğlarnikini ayrım aşı infeksiyonluq yuqumluq kesəklər bölüm berib sorap baxsan boldu. Bizge lazım mı lazım emasmı depçi. Çünki köpinçe vaqtlarda kiçik balalarga qılmaz bunu. Tavsiye qılmaz endi bunu. Anı tarqılaşcanlıq zukam qarşı vaksini barçı. Vatandaşlarga hazır bu vaksini çıktı yılda bir aqtim urdigan vaksini çu. Vatandaşlıqı yo'q qarindoshlarni urimiz desa, sog'liq ocağı doktorunuzdan yoki dorixonalar bir so'rab baqsan bo'ldi. 200 lira, 300 lira atrofida bahasi bor ekan, lekin uni cho'qim resept lazım onun uchun. Uni ayrim bilimlardan ko'rish baqsan bo'ldi. Ammo bolalarga vaksina tavsiya qilamiz, chunki jiq bolalar yenik bilan bu alomatlar og'ir ko'rinmaylam o'tki deb deymiz, yo'q, ammo og'irlab ketishi mumkin. Alloh saqlasin hamda shu. Shunda ansiraymiz shu. 100 bemorning ichida 95i o'tkazdi. Lekin Alloh saqlasin, %1, %5 bolaniki jinimi bizga muhimchu. Shularniki og'irlab ketmasligi uchun vaksinani tavsiya qilamiz odatda. Mana bu yerda. Anda her qaysi kesaklar yuqum biz üstü degan her qaysi kesaklar yuqumlangandan keyin bigatgan bir qiynashimiz ashuni so'rabdi. Shu suv chechigi bilan qizil bo'lgandan keyin yana qayta yuqumlamdi debchi. Odatda qayta bo'lmaydi. Masalani qo'shib qo'ydim men oxirida. Her qaysi kesaklar yuqumlangandan keyin immunit kuchi paydo bo'lsa qancha vaqt qo'ldanqili bo'ldi? Bu savolni bir xil so'rash usuli, ya'ni yuqorqi deb o'tgan 4-5 virusli kasal bo'lgandan keyin qayta yuqumlamdiq degan savol shu bu. Qizil suv chechigi yuqumlangandan keyin saqaysa yoki vaksina emlagan kishilar emlangandan keyin asosan umr bo'yi qayta bo'lish ehtimolligi yo'q deyarlik. Ya'ni AB o'xshash 100 demayman, %99 ham 99 deyli. Lekin odatda qayta bo'lmaydi. Lekin tarqalishchanlik zukam virusi grippda bo'lganlar bo'lsa, badan immun kuchi paydo bo'lgan bo'ladi, lekin yana ishtik tugab ketadi ekan. Shunga tarqalishchanlik zukam, to'ng'iz zukami onun sırt başqa zukamlar bolsa, yine qayta bo'ladi. Yani yılda bir aqtim ishlab bo'lamiz. Qarindoshlar, mana shu bir 10 necha savollarni tayyorlab, bir qor o'zimni bilgan yaqinqi tajribalarimni ham bahrini qo'ydim. Endi qarindoshlar sal uzrab ketib qoldi video. Balki buni ikkiga bo'lib chiqarishim mumkin yoki birgamiz chiqarishim mumkin. Shaxsiy tavsiyalarim shu badan chiniqtirishga diqqat qilib berili. 6 oyda bir aqtim qon tekshirib turli. Yilda bir aqtim yoqimizchi sog'liq ocog'ida. Onun sirp bolalarda agar mustaqillik suv chechigi bo'ldi deyli, qizilib, kechiringlar, bir shuni qatmayam desim keldi. Bu kasalliklar ko'pincha kichik bolalarda bo'ldi, lekin cho'nglardan bo'ldi. Kichik bolalar bo'lsa yenikroq o'tib ketib qoldi. Cho'nglarda bo'lsa og'ir bo'lib o'tadi. Jiqlarda og'ir alomatlar bo'lib o'tadi. Cho'nglarga qaysi dorilarni tayyorlab qo'yish kerak desak, masalan, parol deydigan qizitma tushirish dorilari bor, malani tablet hap shaklida. Biraz yutal dorisi, biraz zukam dorilar o'yda bo'lgani yaxshi-chu, deb qo'yib qo'ygan yaxshi. Öydün bek ağrı ketmeli. Çünkü yerim keçide ciddi kızış ahval olup qalsa, bir tal tabletini yapaqımız. Payda qıp qalsa, tamam, ədi sana sağlık ocağı basanlan buldu. Yerim keçide jügrep ciddi kızış bağım sağlam buldu. Şu doğrulan tavsiye qılıman. Lekin resmi doktorxan berib, resmi davolashlarni, resmi tekshirishlarni qilishni tavsiya qilmay odatda. Balki bizning qarindoshlar 5-da birinchi javob berib, 5'de davolashni qilib, andan keyin tekshirish qilgan bir mijozimiz bor. Yaxshi unda qilmayli. Xatir bor, abi biraz asma qo'lniki biraz xatirini deb o'tdim. Balkim keyingi videolarda yana qayta deyishim mumkin. Mana bugungi videoda mana masalan RSV virus deymiz, nafas yo'li yoshirincham virus. Tarqalishcha zukam 4 cho'ng tipi, uning aslida qaysi tiplar bor, to'ng'iz zukami qanday bo'ldi, u bu degan narsa behchi kirib ketmadi, suv chechigidan ichiga kirib ketmadi, qizilning ichiga kirib ketmadi. Ammo Nalım 102 deb o'tdim. Buni keyin tor bekatlarga chiqarishim mumkin. Doktorlar tor bekatigan. Ana sir yana YouTube kanalimizda ba'zi kasalliklarni deb chiqishim mumkin. Ammo qarindoshlar, bolalar Alloh saqlasin, ham bolalar saqlamat o'tpasin. Lekin kasal bo'lib qolsa, bek tamtirmayli, ansirmayli. Shu videoni bir tafsiliy ko'rib boqasiz, bilmagan savollarni ostida qoldirib qo'ying. Hech bo'lmasa sog'liq ocağida bir qancha Uyg'ur qarindoshlar bor, ulardan ko'rsin bo'ldi, menga uchur qilsin bo'ldi. To'g'ri Endemiz hamda to'g'ri bo'lgan bir davolashni ilishingizga biz yordamda bo'lamiz.
Allah moňa salamat gulsun, emsekler videoda görüşemiz. Allaha emanet.